Assalomu alaykum, Xorazmlik YouTube kanalimiz obunachilari. Biz bugun Parkandamiz. Parkanda bunday ajoyib lokatsiyada arzon narxda bir xonali kvartiramiz sotib chiqdi. Agarda ma'qul bo'lsa, bemalol telefonlashib kelaverasizlar. Xudo xolasa, ajoyib narxda. Hamma shart-sharoitlari bor. Suv, gaz, svetlardan muammo yo'q. Mana yurib turganlaringizni yana ko'rdamiz. Shu domda 4-chi etajinda xudo xolasa bir xonali kvartiramiz sotib chiqdi. Hamma shart-sharoiti bor. Yana hamma o'zi bilan sotiladi, do'stlar. Ekranda nomerlarimiz turadi. Ma'qul bo'lsa telefon aytasizlar, kelasizlar, ko'rasizlar, to'g'ri adresingizga o'tkazib beriladi, xudo xolasa. Asanovimiz uyini ikki qismdan sizlarga ko'rsatib davomlashtirib boramiz. Aziz do'stlar, adreslarni aytib o'tamiz. Parkni bilasizlar, hozir shundan katta gospital qurildi, park yon tarafda yana Dekkan bozor, Xalq bank, shaharning qoq markazida joylashgan. Biyana getaman desangizlar, aziz do'stlar, svetofordan ham Darital, Urdu, hammir, biyan tarafda yana stadion, buyerdan marshrutkalardan muammo yo'q. Marshrutkalar o'tadi buyerdan har xil turdagi. 5 tismi, Saroydan 7 o'tadi. Har xil. Getaverasiz ish qilib, shaharning qoq markazida Libovana getaveradi. Agarda ana stadion shunday uyingiz, joyingiz bo'lsa, sotiladigan bizlarga bemalol murojaat qilaverasizlar, bizlar bilan aziz do'stlar uyingizni, joyingizni tezroq sotasizlar. Ekranda nomerlarimiz turadi. Bu uy sizlarga yoqsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Kelamiz, ko'ramiz, ma'qul bo'lsa olaverasizlar. Hamma shart-sharoiti bor. Aziz do'stlar, uyni ichki qismidan ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa yana kiraverishimiz. Shundan ajoyib demir eshiklardan qo'yilgan, og'ir ekan. Ajoyib suv, gaz, svetlardan muammo yo'q. Bismillah. Aziz do'stlar, kirganda shunday kichkina koridorimiz bor. Buyanda bir xonamiz, buyanda kuxnyasi, buyanda sanuzel. Qaranglar, ajoyib bo'lib, planirovkasi zo'r bo'lib tushgan ekan. Hozir sizlarga ko'rsatib, tanishtirib chiqamiz. Xonasidan ko'rsatadigan bo'lsak, yana qaranglar, hamma shart-sharoiti bor, hamma o'zi bilan yana sotiladi, aziz do'stlar. Yurib turganlaringizda yana shu karavotlari toza olingan ekan. Ebida yana oynalari pulni almashgan, registrlarni duh konturni katyollar bilan qo'yilgan. Eng zo'rini sifatlisidan qo'yilgan. Oynalarida setkan mevajlari bor. Xudo xolasa uy ajoyib. Nada, narx ham zo'r, xudo xolasa, agarda ma'qul bo'lsa, kelasizlar, to'g'ri adresingizga o'tkazib beriladi. Bu yerda yana shunday eshigi bor. Ilib qo'yaverasizlar. Tak, endi bu yerda kuxnyasi, qaranglar, kuxnyasi ham bir ajoyib asibdilar. Game mod tushgan kuxnyasi ham, bu yana karavotlari, devorlari ham hamma o'z ichindagi, do'stlar. Qaranglar, yana registrlar bedam qo'yilgan, oynalari plastik romlardan. Yana ishtu konturni katyol, yurib turganlaringizdan stabilizator, hamma o'zlari joy-joyinda. Bir knopka bilan yerimiz, uyimiz issiqqina bo'ladi, ishlab ketadi. Gazlar kelib turibdi, qaranglar. Hamma o'zlari joy-joyinda, filtr orqali qo'yilgan. Xolodilnik ham shuni ichin hamma o'zi bilan, qaranglar, bo'lim ishlab turibdi, top-toza. Gaz plita ham shunday. Top-toza gaz plita. Yerda yana yurib turganlaringizdan bular ham ishlab turibdi, polni. Tortishdi, qaranglar, vobshe zo'r. Gazlardan muammo yo'q, suvdan ebeda yana, aziz do'stlar, kir mashin qo'yib yuborasizlar, to'qqa kelib turibdi, yana suvlari ulangan. Bemalol, xudo xolosa, ulab ishlataverasizlar. Yana eshiklari shunday ko'rinishda. Endi sanuzelni ko'rsatamiz, aziz do'stlar, yana shunday ko'rinishda vannasi. Vanna hojatxonasi, dopalnitsenni yana ko'rib turganlaringizdan nasoslar qo'yilgan, yana aristollar bor, agarda yana ish qilib lishniy rasvot etmaysizlar. Registrnacha qo'yilgan, qaranglar. Ajoyib, geng mol, zo'r bo'lib tushgan ekan. Agarda olaman desangizlar, narxini aytsak, aziz do'stlar, 175 million pulingiz naqd bo'ladigan bo'lsa, shu yerda ustunda kelishamiz dedilar. Ana ko'raverasizlar. Birdan ham svet, suv, gazdan muammo yo'q. Mana uyingiz yorug' bo'lib turaveradi. Ajoyib. Televizorlar necha, konditsionerlar bo'yina ko'rib turganlaringizning pardalari ham tikilgan. Shuning bizani bir xonali xonadonimiz, ya'ni lokatsiyasi zo'r yerda joylashgan. Xudo xolosa, endi ko'rib boraverasizlar, ma'qul bo'lsa olaverasizlar.